zal biror bir ahli ilmni uni o'rganmasdan turib yoki bilmasdan turib uni vahobiy yoki salafiy deb uchlagan fikringiz qanaqa? Xo'p, bu haqida aytdik, sal yuqorida urg'u berdik. Vahobiy, salafiy deyishlik u bir odamni kofir, murtad, mushrik deyishlik qadar og'ir gap emas. Men masalan vahobiyman degan odamni ham birodarim deyman. Salafiyman degan odamni ham Alloh uchun yaxshi ko'raman seni deyman. Meni pozitsiyam shu. Lekin bir odam chiqib Maturidiylar adashgan. Ular 3 ta masalada kufrga ketgan desa, u odam meni kofir deyapti, birodaram demayapti meni. Shuning uchun nomlarni atash musulmonlar o'rtasida birodarlikka putur yetkazishi mumkin bo'lgan gaplardan qochish kerak. Sizda aytayotgan tashvish qilyotgan fikringizda jon bor. O'rganmasdan, bilmasdan falonchi vahobiy, pistonchi, salafiy deyishdan qochish kerak. Xuddi o'rganmasdan, bilmasdan Maturidiy adashgan deyishdan qochgandik. Kimdir Maturidiyni adashgan desa, unda aytamiz, to'xta deymiz. Mana shu gap noto'g'ri. Majbur bo'lamiz unga rad javobini berishlikka. Oqibatda faqat shu samarasiz tortishuvga kirib ketyapmiz. Biz nima qilishimiz kerak? Hali aytgandek, taxassusni egallashimiz kerak. Mavqif o'rnimizni, maqomimizni mustahkamlashimiz kerak. Tortishuvga joy qolmaydi. Ustozlar aytardi. 40 yoshgacha tortishma derdi. Ilm o'qi derdi. Rasa tortishgisi kelgan odamga-da 40 yoshgacha tortishmagin, ilm o'qigin. Keyinchasi keyin tortishmay qo'yasan o'zi. Kitob o'qisangiz chiqadi hammasi. Asosiy jaholatdan bo'lyapti. Asosan jaholatdan janjal nafrat bo'lyapti. Biz masalan mana o'zimdan imomlarni qattiq haqorat qilmasa haqorat qilmayman hech qachon. Shaxsiga nisbatan doim hafizahulloh deb zikr qilaman kim bo'lsa ham. Alloh muhofaza qilsin dinni xizmatidagi odam deyman. Lekin uni shaxsini hurmatidan İslomni haqiqatini imomlarimizni hurmati ustun turadi. O'sha muammoni yechimi ilm o'qishlikda. Ilm o'qiyverish kerak. Tortishuvlarga ayniqsa sizning yoshingizdagi odamlar tortishuvga umuman kirishmang. İlimni o'qib boravering, bir kun sizga murojaat bo'lib qoladi. Siz o'zingizga. İmam Shofiy Misrga kelganlar, Amr ibn As radhiyallohu anhu'ni masjidlarida tadris madrasada ta'lim berganlar. O kishi shu darajada ya'ni ilmni daryosi bo'lganlarki, Madinadan kelyotganlarni so'raganlar. Misrda qanaqa mazhab joriy deganda Hanafiylar bilan Malikiylar degan. Men borsam ikkalasam qolmaydi deganlar. Kuchlariga ishonganlar. Haqiqatda kelganlarida dars shu darajada kuchli bo'lganki, Lays ibn Sa'dning gaplari bor ekan. Shu Imom Shofiyni Alloh taolo jonini olsa bo'lardi. Nimaga desa, Malikiylarning mazhabi qolmayapti bu kichikda degan. Bu endi biroz ya'ni latoyif gaplardan Imom Shofiyi ummatni ichiga kirib kelar ekan, o'zinikini dog'it bilan, bosim bilan o'tkazmagan. Shunaqa nuroniy zotga aylanganki, undan odamlar o'rganib, uni mazhabini qabul qilgan. Hozir Misrda aksar odamlar Shofiy mazhabida. Lekin mahkamalarni aksar masalalari Hanafiylikda yechiladi. Hanafiylikni Azharda eng kuchli, ya'ni eng nozik masalalarda mahkamalarda Hanafiylikka murojaat qilishadi. Malikiylikni Hanafiylikdan deyarli farqi yo'q. Deyarli ozgina farqi bor. Shofiylar bilan o'rtamizda usuliy ma'noda katta farq bor, lekin bu farq ahli bid'atga o'tib ketadigan darajada emas. Demak, nima qilish kerak? Biz o'zimiz mutaxassis bo'lishimiz kerak. Men hayron qoldim. Misrga kelib, YouTube'dan dars eshitib, o'sha kimmidir ta'siri ostida yurgan odamlarni. Ilm markazida turibsiz. Qovun sotayotgan odamga qovun ko'tarib borganda gapdi u. Siz bu yerda ilm ichidasiz. Ilm o'qing, o'rganing. O'sha masalalarni o'zingiz tahlil qiladigan bo'ling. Siz ummatga yechim bering. O'shanda haligi ixtiloflar, har xil nafratli gaplar qolmaydi. Bir-biringizni har xil turli gaplar qilish to'g'ri emas. Ulamolar bor, ustozlar bor, ularga ergashib oldimizdagi taxassusni egallashimiz kerak. Salomat bo'ling.